Muhammad aka, vlog ertaga. Xo'p, assalomu alaykum hammaga. O'zbekiston, butun dunyo bo'yicha hech qaysi bloger qilmagan ishni qilamiz. Ya'ni bugun 10 ta limon yeyishga harakat qilamiz. Mana 10 10 ta limondan oldik. Mamlakat hech kimga qaramasdan ketyapti. Shuncha odam. Qayergadir yurmoqchimiz. Aka, video uchun. Mana 10 ta limon. To'g'ri akalarimizdan Alloh rozi bo'lsin, chiroyli archib berishdi. Iloyim to'g'ri akalar nimaki niyatimiz Alloh qilsa bersin. Avvalo xayrlashib olmoqchiman. Chunki dalina o'ta tushib ketadi limonda. Buni men ko'pchilik yaxshi biladi. Mavlonbek adrenalinni olib tayyor turibdi. Ichki ishlar xodimlari o'tiribdi. Xullas hamma tayyor, men ham tayyorman inshaalloh. Agar mendan rozi bo'linglar bu qilayotgan jinniligi uchun. Men hayf uchun qilyapman bu narsani va dunyo rekordini yangilab qo'ymoqchiman. Mana po'chag'i mana. Negaki kelsang, men po'chag'ini qo'yib o'zingga beraman. Nomingga o'tkazib. 10 ta limonni po'chag'i. 10 ta limonni besi po'chag'i bilan 1 kilo 165 gram bo'ldi. Bor yana 30% po'chaqqa chiqib ketsa ham 300 gram po'chaqqa chiqib ketsa 800 gram limon yeyman ekan, minus minus. Ateş tutamiz. Birinchi, ikkinchi limon inshaalloh. Mana tepada o'zi akam yaxshi yo'llar deb qo'shiq aytib qiziryapti. Mana donagi bilan yeyapman, yana suv ichgan haqida demanglar. Siz ham akalini yordim, o negativchalar ko'rsin. Biz o'sha foyda bo'lsa, blender qo'ymoqchi edik, lekin Oybek Arim degan o'g'lim bor. Instagramini bu yerda pul qoldirib ketaman. Bu yerda haliginaqa har degani qo'lda yiqitaman degani. Shu bola aytgani uchun to'g'rilab yeyapman. Shu boladan gap qolib ketmadi. Bilsang bilasan, Oybek. Bundan tashqari bugungi shu efirda ko'p ishga sabab bo'layotgan shogirdlarimni Alloh rozi bo'lsin. Yana qaytaraman. Elchin Oltinchidagi joylashgan markazdan, restoran markazidan Alloh rozi bo'lsin. Oltinchisi Xudo xohlasa yigitlar. Oltinchi. Mavlonbek tayyormisiz adrenalinni oluvchi? Sun'iy nafas berish bilasizmi? Doktorimiz. O'sha bitta doktorga ko'rsatganimizda Muhammad yo'q bordi. Oltita ketdi. Göz var şey. Kadr orti jarayoni. Shuncha odam bor. Juma, lup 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 ketaveradi. Ikki 8 duo qilib turinglar. Hali dalil ham tushgan yo'q, tilim kalimadan ketgan yo'q, alhamdulillah. 9-chi oxirgisi. 1 litr suvda hali yarmiga ketgan. Nice. Oxirgisi. 10. Butun 18 ming olam mana galaktika naryoqdagi to'rt железный человек xalqqa viz. 10-limon bormi menman degan 10 ta limonda? 10 ta limon yo'q. Mana bu donaklar ham qolib ketmasin, agar senlar uchun bismillah. Yo'q uchun hech. Hozir turib yurib ham berishim kerak, chunki o'sha sezilyapti qonundan degan. Anjanliklar chaqaloqni ham sizlachadi, anjanchasiga rekord yangilandi. 10 ta limon bajarildi. Yes! Qildim ha, Xudoga shukr. Olloh qo'llamagan bandani qo'liga qoshig'i turmaydi. Men umid qilaman, 10 ta limon yeganini videoni tanishlarga jo'natasiz va video tagiga men oxirigacha ko'rdim deb agar shu oshqozon ichak sog'lig'im hurmati bo'lsa yozib ketasiz. Hammaga rahmat. Rahmat yigitlar, hammanglarga.